Hali joyinglarga yaxshilab joylashib olinglar. Hozir sizlarga bitta chotki narsa ko'rsataman. Yo, buyamas, buyamas, buyamas. Kimizga jam boyib ketamiz. Tashaganman, mana deb qamoqdan qochib ketdim-ku. To'g'ilasa bo'ladi. Mana, marhamat. Mark, o'zingdan farishta deyasiz-ba. O'g'irlik bizda qonimizga singib ketgan. Shu deyapsiz-ku shu narsani. Garri, garri, men tashaganman. O'zi oxirgi marta sana deb qamalib ketdik. Nima qildi? Fu, billa qilgan kayflarimiz-chi? O'smalar yetmaysanmi? Yo'q, men hozir o'zimda ishim bor. Bitta uyda shopir bor qaziga. Ey, onasini emsin, qaziga chiqib ketuvdim u. Sen bilan nima qilib yuribman? Ey, Mark, shoshma. Buncha tez yurasa-da, laylay, Mark galvars, o'ylab ko'r. Bunaqa imkoniyat hali berib bo'lmaydi yaqin orada. Tushunyapsanmi shuda? Ey, bor, ey. Mark, Mark. Have a holly jolly Christmas. It's the best time of the year. Well, I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Have a holly jolly Christmas. Kechirasiz, pechenyelarga tegish mumkin emas edi. Kim ruxsat berdi? Nima mumkin, nima mumkin emasligini aytishga. Men mehmonxonaning menejeri bo'laman. Ey, kattani chaqir. Chaqir. Mamman kottasi. Sizni oddiy odam deb o'ylayapsizlarmi? Ha. Biz qo'lovrularmiz. Mehmonxonadan chiqib ketinglar, iltimos. Ha? Chiqilmaydi. Qo'lingizni qo'ying, iltimos. Buni o'zim bilan olaman. Garri, urush nima qilasan, garri? Problema. Axirana chaqiraman hozir. Kamerani yig'ishtir. Ha? Kamerani yig'ishtir. Xo'p. Oy. Yes, saniki bu? Hoca indiki. Bitti haydan sapatlı o bu mese. Uyge kazıma barışım kerey. Hey, havadır ama pravam var. Gayide uzun cevap. Kale. Mene. Merhabat. Teşekkür gelvers. Keç bu gitti Garri. Bura yurtiden paydası yok. Ma, yok. Bir mert oğul ikramız maza kılıp izle. Aldım ki kelime avara bu sende. Benimce. Hocayning telefon quvat. Menda emas, sadda jirg'ilavadi. Ana. Menda telefon yo'q edi-yu. Alo. Ana bir chemana pul bor edi-yu. O'shani olib ketmoqchi bo'lsanglar, hozir adresni SMS qilib jo'natib qo'yamiz. Tushunarli bo'ldim? Tushunarli. Omad o'z oyoq bilan kelyapti. Yo'q, ko'ndirma. Telefonni qatta olding. Oya, Tartib oladan aldım. Ha, odam bo'lmaysan. Centro Bru 5, Captiva Malibu, Toshkentdagi hammasi bizaniki bo'ladi. 500 ming dollar o'ylab ko'r, galvars. iPhone 13. Hamma iPhone. iPhone 13 qizilidan olsam ekan. Echinda qizil qizlarniki-ku. Keldikmi? Mana shu. Ey, taxtali uy ekan. Galvars, butta hamma uy taxtali-ku. Senda xosat Garri, shuncha taxtali uy orasida shuni topganingni qara. Qoyil. Agar sen kontakt skulda o'qiganingda bunaqa tuppo'y bo'lmasding. Bizni pullarimiz kutyapti, galvars. Biz qo'l o'g'rilarmiz. Ishak. Ha, churvaqa, seni bilmadim bu Garri. Mani churvaqalarga bo'lgandan pratim boshqacha. Kevindan keyin. Bar bochalarni sindirib tashlasin. Hozir pullarimizni olib, mazza qilib yashaymiz. Garri, shunasi barmikin? Cho'milardik. Gel, bar. Nima, shukr. Plan qilishimiz kerak. Pulni olib, oqishidan chiqib ketamiz. Garri! Garri! Üstümden düş galvars. Qara Garri yulduz uchyapti. Uchmay olsin. Qara yana uchyapti. Dur galvars. Tila tilagida. Mana qaralaring. Bo'pti, boshqa dacha kamiz soz qaralaring va shu uzoq uchirama. Ey. Garri o'ljaga bir qadam qoldi. Qani yur. To'xta. Bu yoqqa bir.
Garri, buzib kirabizmi? Yo'q. Bu safar taqlatib kiramiz. O'xshamasa-chi? Bir plan bor. Yur. Garri, bu plan qanaqa edi? Yurmaysan, kalvars. Voy, xosla kinoni ko'rib turdi bor. Kino, voy, shunaqa ham tepadimi? G'ulom qaragan, voy, men ko'zimga urayotdim. Voy! O'g'alaku! Voy, brat. O'g'alamlar ketdi-yu. O'ke, cho'tkisi bor, priyam kinoga borib qo'yadigansiz bor. Yoshlikdan adindimi bor, borib qo'yadi. Bitta dorisli qoldi lekin. Voy, siz kakras bor. G'ulom. Davay, telefon nomerini telefon qilaman. Xo'p, ter. Brizon 033 ga ter. Juda etchi pul bor u yerda. Alo. Adres aytaman, bir chemadan pul bor. Keyin olib ketaman. Shunda soqqa yo'qmi? Ha, biz shunaqa telefon xazlash mehmon chaqiramiz yangi yilga. Ay, folodu. Shitir beraman. Bora jet, rah pulli tanirovka. Mark. Bo'yib ketamiz. Mark. Ona ida. Bor, Mark. To'xtasang-chi. Bitta rasmga so'z bo'ladi. To'xta, shitir beraman. Vat, to'xta dedi. To'xta. Hamma yangi yilni oila davrasida kutyapti. Men esa mana qora jintira bilan. Ey, kalvars! Biz bitta oilamiz. Iya. Qachondan? Mark, ahmoq bo'lma. Sen bilan haboda ham bitta oila bo'lmaganmiz. Asalxoningni oldiga olib boraman. Bizda ham raqami bor. Yangi yilga ham 10 daqiqa qoldi. Mana sen bilan yurishimni qarasam, uni hech tinchgina uyda o'tirsam bo'lmasmidi? Radnoyla! Hammasiga salay edi. Radnoyla! Ye, bu yog qizuv bo'ldi-yu. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlar qaytaray uni bo'lmishsizlar. Qarindoshingizmi kerak, ha? Yengillikla yopaganda qaramar. Radnoyla. Radnoyla, bu yog qizuv bo'ldi-yu. Dasturxonga marhamat. Hali mehmon ham bo'lamizmi? Ye. Bayram, bayram deb o'tiramiz. Nima dedik? Qani dasturxon? Hammasini ishdan chiqaramiz, bari. Men bu rayonni elitni bo'g'ishlardanman. Ha, yaxshi yana. Shunday maza qilib o'tirarkanmizda. Anchadan beri bunaqa maza qilib o'tirmadik. Ko'p suvman dedi lekin. Nima edi unda? Mark, yaxshimisan? Boshqa narsangiz yo'qmi? Boshqa narsa keyin. Oldin zakitkadan olaylik. Ana qazi. Qazi. Eh, qazi. Men o'zi hayotda shuncha adashib, endi to'g'ri yo'lga kirayotgan odam edim. Ish topdim. Bugun xo'jayinimga qazo olib kelaman deb va'da bergan edim. Lekin sal griyas hammasini ko'tinga chiqardi. Yaramas. Mahmoq. Ashana va. Dabdilini ashana va senga. Va mar. Nima? Mar kapuzini bos. Manda B plan bor. Xo'jayiningni uy nomaramiz. Kelamiz. Mar boshini chaqmading. Короче, шага гаплар. Давамы боларымы, бабайнымы, я не знаю. Backstage mana hozir adin domani backstage ketayotgan bo'lsa, bolalar bilan abet, hali kechqurungi syomka bor, ertalabki syomka bor.
Shuni bilan olaringan syomka. Bugun bitiramiz, uxlamasdan bo'lsa, bugun bitiramiz. Ertaga hamma o'zini reklamasi, o'zining ishlari bilan ketib turadi. Nima deysizlar? Men qo'shilaman. Bilish kerak, olsam bilan. Mana ulug' shaxsan o'zi yesa emasa dream qilmoqda. Next stage davom etadi. Biz qo'lovurlar biz. Mashkim. Happy New Year! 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 Happy Tog'dagi siyozgalar tugadi. Na, hozir endi Toshkentga qaytib yana ozgina qismi qoldi, o'sha nosek. Bilmayman mayo. Qani ochdimi? Va qorim ham shim. Yesop qo'ying. Lekin o'tirib bir-birlarimizni hamma ko'ramiz. Qo'yolingni sa'd Sai, yes! Boskatta, boskatta, boskatta.